Qarani, bu bolalar такой bolalar ekan. Да, nomerini so'raymiz. Давай. Kechirasiz, yaxshi yigit, nomeringizni bera olasizmi mabodo? Biz ali bolalar uchragan qizga nomer beravermaymiz. Ali o'zi shunaqa bo'ladi-yu. To'g'rimi ali? Yo'lingizdan qolmang. Нифига себе, men повод ni ham qo'shib bergan bo'lardim. Тоже мне. Biza qizlar ani bolalarni bittada taniymiz-da, chunki ular такой порядочный bolalar-da. Ani bolalarni ko'rganda nomer so'rash западло emasdi, chunki ani bolalar yomonam красавчик, yoqimtoy bo'ladi-de. Yo'q, hayotimda birinchi marta ado qilmaganimga afsuslandim-da hozir. Bir mazza qilib dam olib kelamiz endi. Bolalar, qayerga ketyapsizlar? Ala to'planib Tailandga ketyapmiz. Ala zo'rda. Bizni sinib Gumbeygani ham to'plana olmaymiz. Biz shunaqamiz, to'g'rimi? Biza yig'ilmoqchi bo'lsak, bittada boshlanadi. U kelmayapti, xotinim ruxsat bermayapti, pulim yo'q. Ado qilsam bo'lar ekan вообще-то. Endi ala boshqa daraja. Hayron qoladigan joy yo'q. Ali doim yig'ilib chet davlatga chiqib turamiz. Sizlar chiqmaysizlarmi? Kim uyi bu? Sinf rahbarimiz uyi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sinf rahbarimizning ismi nima edi bizani? Sinfdoshlar bilan yig'ilishib sizga uy sovg'a qilmoqchi edik. Voy, rahmat. Olmadingmi? Ustozga ham uy beradimi? Biz alarda pul ko'p. Hamma pistonchi, palonchini bolalari alarda o'qigan. Maktabda sinfdoshlarimizning eng kambag'ali ham o'sha maktab direktorining o'g'li edi. Uy berib yubordi ya. Bizni ustozga ikkita narsa berganmiz. Сахар kasalligi bilan давление kasalligini. Boshqa hech narsa bermaganmiz. Komissiya kelsa ham A sinfni namuna qilib ko'rsatardik. Manimcha, hayotda katta yutug'im A sinfga rahbar bo'lganim. Ne ishonmayapsizlar? Alani hammasi shunaqa. Shu videoni alaga tashlab qo'ying, tasdiqlaydi.